Adham aka, do'konda bilamanki, mingdan ortiq dizayndagi gilamlar bor. Keling tomoshabinlar uchun o'zingizga eng yoqqan 10 xil dizayndagi gilamlarni sanab bersangiz. Keling. Bu gilamimiz klassik uylar uchun juda mos keladi. Bunisi bo'lsa, gul yoqtirmaydigan, kamroq gul xohlaydiganlar uchun jiddiy gilam. Bunisini esa hashamat yaxshi ko'radigan mijozlar uchun. Bunisi bo'lsa, didi nozik kenaylarimiz uchun. Bu gilamimiz ajralib turishni yoqtiradigan mijozlar uchun. Bunisi bo'lsa, qadriyatlarni hurmat qiladiganlar uchun. Bu gilamimiz ko'p ranglarni yoqtirmaydigan, rangi kamroq gilam xohlaydigan mijozlarimiz uchun. Bu gilamimiz naqshlarni sevadigan mijozlarimiz uchun. Bu gilamimiz uyda ko'p bolali oilalar uchun. Bu bo'lsa, yoshi katta hoji-onalarimiz uchun. Biz sizga 10 xil dizayndagi gilamlarni ko'rsatdik. Qaysi biri ma'qul kelgan bo'lsa, izohlarda 1 dan 10 gacha raqamlarni qoldiring. Biz sizga gilamlarimiz haqida ma'lumot berishdan xursand bo'lamiz. Sizni zo'r gilamda kutamiz.